Talabalarga o'qish 11-yanvardan boshlanadi. Lekin biz uydagi ishlardan qochib, 5 kun oldin kelib olib, nima bor? Uyda o'tirmaymanmi mazza qilib? Qornim och qolib ketdi. Alo, aya, anov pul kerak edi, iloji bo'lsa pul berib turingizlar. Hozir manda yo'q edi, xonadoshlaringni olib tur. Menimcha yo'q, ularda. Bolalar, yer qimirlayapti. Qanaqa yer? Qornim g'urillayapti. Och qolib ketdim. Hech narsa qolmadi yeyishga. Do'stlar, Qisay. Mehmon olib keldim demoqchi edim. Mehmon? 100 ming pul yashashimga yetadimi? Ha, yetadi. Ko'p-ku. BMWmizni sotib keldikda bir 6 ta Malibu olganmiz. Ana eshikka sig'may tashqari qo'yib qo'ydik. Uyga kirib yotdim. 4 tami uy bor, bittasini menga berib qo'yganda. Ey, ovqatingni ye. Ya rostdan o'lay agar. Rostdan ko'rshaman. Bugun 11-yanvar o'qish ekan. To'r hammang. Bugun kun nima edi? 11-yanvar, yakshanba. Kim o'qishdi ertalabda? Ha, bugun yakshanba ekan. O'qish 12-yanvardan menimcha.